Başkanımız gaz salamu aleyküm. Sizler bilen Shahriyor Davronov. Shahriyor Davronov kanaliga hoş geldiniz dostlar. Dostlar birinci navbatda mana shu joyda qizil knopka chiqadi. Shuni bosib qo'yinglar. Mana Jitka Aboy so'raganlar uchun mana azizlar ko'rishingiz mumkin mana. Usta aka assalomu aleykum. Assalomu aleykum. Mana azizlar hech qanaqa sloj joyi yo'q, hech qanaqa qiyin joyi ham yo'q. O'zingiz urishingiz ham mumkin. Mana urilgan hozir mana. Bu taraf juda qurigan ekan. Bu taraf qurigan. Azizlar mana bu yangi urilganda, mana yangi urilgan. Patologiya ham aboy bo'ladi mana shunaqa? Ha, jitga aboy. Azizlar, bir xaltasi qancha ketadi buni? 12 kvadrat, 13 kvadrat. 12 kvadrat, 13 kvadrat azizlar. Xaltasiga 15 kvadrat yozilgan. Hayotda 15 kvadrat ketmaydi menimcha. 12 kvadrat, 10 kvadrat. Devolga qarab, devolingiz silliq bo'lsa agar kamroq ketadi. Lekin любой anaqadan ha, mana shu kerak bo'lsa, mana bu profil ustidan ham ushaydi azizlar. Devol ham ushaydi. Bu taraf hali urilmagan azizlar buni. Ko'rishingiz mumkin, mana bu yer hali gipsokardon urilgan. Usta aka, bu nech pildan bo'lyapti kvadrati? 15 000 yana kelishtiriladi, ha? Hammadan arzon. Azizlar, mana karantin payti ustalar arzon qilgan narx navosini telefon qilishingiz mumkin. Mana shu ekranda mana shu usta akamizning nomerlari chiqadi. Bir o'zlari 40 kvadrat bir kunda 45 kvadrat ura oladilar. Menga shunaqa dedilar. Bir o'zi. Devolingiz agar silliq, zo'r bo'lsa agar bir kunda bitta xonani tayyorlab berishlari ham mumkin patologiya bilan azizlar. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana qanday uryapti ko'rishingiz mumkin. Buni sovuq suvdami, issiq suvda tayyorlash kerakmi? Iliq suv. Iliq suv, ha? Keyin paketga solib mahkam qilish kerakmi buni? Ha, 20 minut. 20 minut, ha? Azizlar, 20 minut xullas aralashtirib, xullas polni aralashtirasiz suv bilan. Mana bu qarab, mana bu salafanida yozilgan-ku, misol uchun 10 litr suv, 20 litr suv, unga ishonmanglar azizlar. O'zingiz qanday xohlasalaringiz shunaqa tayyorlashingiz mumkin. Aralashtirasiz va 15 minut 20 minut kutib turasiz. Damini olguncha. Ha? Damini olguncha. Ha, damini olguncha. Kilelari normal bo'ladi, pitatsiya qiladi xullas. O'shandan keyin bemalol urishingiz mumkin azizlar. 10 minut 20 minut. U internetda ko'rdik, 3 soat, 6 soat deb yozganda usta. U qanday tushunish mumkin? 6 soat, 3 soat turishi kerak ekanda paketning ichida. Qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi, 15-20 minut bo'lsa bo'ladi. Bo'ladi-a, 15-20 minutda. Keyin anaqa bo'lmaydi-a? Shu yopishdimi, uje chiqmaydi-da, to'g'rimi? Devolga qursa bo'ldi. Ha, devolga qursa bo'ldi. Mana azizlar, bu nimani ustidan qilsa bo'ladi deganlar uchun mana gipsokardon ustidan ham qilishyapti. Mana shu gipsokardon, mana karniz xullas. Mana patolog shpaklovka tayyor qilingan patolog ham xudo xohlasa. Bu rangi qanaqa bo'ladi patologni? Ko'kcha. Ko'kcha bo'ladi, ha? O'yin egasi qanday desa shunday. Ha, u o'z ko'kcha olib kelganda. Endi bir xaltasi 12 kvadrat bo'lsa agar, u narxi necha puldan bo'ldi? Hisoba buni. Mana. Mana shu jitga buni bir xaltasi necha pul? 90 000 deydi. Ana kelishib o'rganamiz. O'zimizdan aqlimiz ham bor. 90 000 deydi, ana kelishtiriladi, ha? Azizlar, Samarqand shaharda qaysi joyi bo'lsa agar telefon qiling, mana shu usta akamiz borib chiroyli qilib urib berishadi. Xudo xohlasa, mana nomerini yana aytib o'taman. Mana shu ekranni yuzida turadi nomer, telefon qilishingiz mumkin. Shahriyor Davronov kanalidan desalar, xudo xohlasa skidka bo'ladi. Xudo xohlasa skidkasini qilamiz azizlar. Mana o'ylashim bo'yicha ham arzon, ham cho'ntak bo'lib, juda ham chiroyli bo'ladi azizlar. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana bu tarafdan ko'rsatsam agar azizlar. Mana bu yerda hali lyustra qo'yiladi menimcha. Xudo xohlasa. Mana jitki aboy azizlar so'raganlar uchun. Jitki aboy mana shunaqa bo'ladi azizlar. Juda ham chiroyli. Azizlar, xudo xohlasa mana shu bitta xona tugasin, buni ham kameraga olib albatta qo'yamiz. Ikkinchi xonani ham xudo xohlasa qilasiz, usta bu. Ertaga xudo xohlasa ikkinchi xonaga o'tamiz deyaptilar. Ertaga xudo xohlasa video chiqadi. Qanday urishi va qanday tayyorlanishini sizlarga ko'rsatib o'tamiz birgalikda.
Soqolingiz nasib bo'lsa. Rahmat. Azizlar, sizlar bilan Shahriyor Davronov bo'ldi, hamda usta aka bo'ldi. Telefon qilishingiz mumkin. Mana ekranda nomer turadi. Hozirroq bog'lanib gaplashishingiz mumkin. Rahmat.